Mana, hurmatli obunachilarimiz, mana biz yana yangiliklarni qo'shishni boshladik. Bizda to'xtamasdan yangiliklar bo'laveradi. Juda ham ko'p ajoyib. Bilasizlar, почти O'zbekiston bo'yicha desak ham bo'laveradi. Birinchi o'rinda turamiz. JMP firmasi tafsil mahsulotlarni olib keldik. Mana qishga yonlari, salafanlari bor, чехол lari o'raladi chiroyli. Kalpaklari nima deyapti? Kalpaklari. Hamma kutgan obunachilarimiz mana sotuvga chiqishni boshladi. Bemalol telefon olishlari mumkin. Ekranlarda nomerlarimiz bo'ladi. Faqat sizlardan iltimos, muddatli to'lovga, kreditga yo'q. Faqat naqd pulga beriladi bizda. Оптом narxida ham bor, bemalol olishlari mumkin. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar kanallarimizga, YouTube kanallarga ham qo'yamiz. Instagram, Facebook, TikToklarda ham bor. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Orqalarini qarang, orqalarini. Oh, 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 yomon yondiradi, bu yondiradi. Yurishlari ham juda ajoyib, ajoyib. Buni minganlar biladi o'zi, minganlar. Yana bitta olay, yana bitta olay deb yuboradi ko'rganlar buni.